ibrat. Bir bola otasidan so'radi. Haqiqiy erkak kim? Ota javob berdi. U farzandlarga mas'ul, ularning ishiga qayg'urib, rohatlarini o'ylab, tunlarini kun qiladigan kuchli shaxs. Bola, bo'lmasa onamdek kishi bo'lishni orzu qilaman, dedi. Ibrat va xulosa. Ota-ona avvalo o'z farzandlariga ibrat, namuna bo'lmog'i darkor. Unday bo'lmasa, ya'ni ota-ona farzandlariga qilayotgan nasihatlarga o'zi amal qilmas ekan, so'zlar eshituvchilar ongida teskari ma'noni ifoda etadi.